Qizlarjonlar, клубника шоколаде Mufa Choco Berry'dan zakaz qildim. Yaqindayam zakaz qilgan edim. Yangi yil dasturxoniga eng zo'r tanlov deb Mufa Choco Berry'ni tanladim. Qaranglar, yangi yil dasturxonimizni qanaqa chiroyli qilib ochib beryapti. Mana buni qaranglar, odamni kayfiyati ko'tariladi-da, muslimalarim. Va o'zim tayyorlagan shirinliklarni maqtamasam bo'lmaydi. Mana bu ракушка shirinligi har xil qilib bezatdim. Yangi yil dasturxoniga mos bo'lsin deb. Va bu yoqda тарталетка. Qizlar, hammasini retseptini yo joylashtiraman, yokida joylashtirib bo'lganman. Qaranglar, mani тарталетка larimni shirinligini o'zimga rosayam yoqdi. Dasturxonimga baho beringlar. Qizlar, hozir mehmonlar kelishadi. Mehmonlar kelishligiga tayyor qilib qo'yibman. Qaranglar, qanaqa asal chiqqan, o'zimga rosa yoqdi. Ha, aytmoqchi, tandir go'sht ham qolib ketgan ekan. Hozir tandir go'shtlarni